22-yili. 2022-yili. 2022-yili narigi mashinani dedi, metanda yurardim unda. Keyin sizni reklamada ko'rdim. YouTube'da. Ya, YouTube'da ko'rib, darrov telefon nomerlaringizni man yozib olganman mana. Muhammad Bobur, mana ulardan ballonlar 91 106 90 60, mana propan. Ha, zo'r qilibsiz. 4 million ekan, итальянский 800 ming so'mga datchik qo'yadigan litrini qo'yib sotadi ekan. Bunchacha tuymacha keladigan. Shulargacha yozib, qiziqib kelib, ulim aytdiki, dada, Endi o'g'lingiz aytyapti-da. O'g'il aytdi, dada dedi, mana shu nomerga telefon qiling, mana bu nomerlarga dedi. Kecha aytib Bizni dedi. nomerimiz Ha, 90 203 Ha, 25 22. 50 010 02 00. Keyin bunga qilsam olmadi. Hech kim olmadi, keyin buni to'xta, o'zimda bor, tanishim dedim, sizga qo'ng'iroq qildim keyin. Mana qarang, 22 20. To'g'ri. Keyin ha, Muhammad Bobur emasam, ha dedingiz. Oldingi eski Andijondan ko'chib ketgansizlar, mana qarang, Andijon shahar 16-etaj Vatan Vatan choyxonasini avvalgi ishxonamiz ana shu yerda bo'lganda. Ashuni yozganman demi adreslaringizni. Bu yerdan mana. keyin 1,5 yil bo'ldi bu yerda ochganimizga. Ha. Va xolos bu yerda tog'a qo'yilgan zapchastlarimizga 1 yil garantiyasi, 1 yil servis xizmati bo'ladi. Yaxshi. Sizga bonus sifatida motoringizga, korobkangizga прошивка larni qilib berdik. Rahmat. Xudo xohlasa 12 ming kilometrda bir marta almashtiriladigan filtrlar ham bizni servis hisobidan birinchisi bepul bo'ladi tog'a. Rahmat, rahmat. Xudo Xudo xohlasa kelib endi mana ko'rib oldik. Biz ham endi reklama qilamiz, mana Xudo ko'rishib xohlasa. Mana xizmat qoladi. Xudo xohlasa tog'a. Gaz propan deb, ha? Xudo xohlasa. Bo'pti, Rozi bo'lasiz tog'a. Xalq xizmatini qilib yuring, charchamang. Duo qilasiz.